Adı bu onun bugün soşni ve moşni video buladı. Biz Andijon viloyati Shahrixon tumani Cho'cha bozordamiz. Bugün olingan, sotilgan toylar, kattalar, biyalar narxlarini sizga yoritib berishga harakat qilamiz. Like bosing, izoh yozing va do'stlaringizga ulashing. Vodiy bo'ylab biz ot bozorlarini sayr qilmoqchimiz. Qayerda, qaysi kuni ot bozor bo'ladi? Shu haqida kommentariyga yozib qoldirsangiz, biz shu bozorlarga borishga harakat qilamiz. Bizni kuzatishni davom eting. Assalomu alaykum bozorbon YouTube kanali tomoshabinlari, qadrdon do'stlar. Hafta kuniga seshanba, sana esa 2 aprel 2024 yil. Biz Andijon viloyati Shahrixon tumani Jo'jamol bozoridagi ot narxlarini tanishtirib berganimizga yetib kelganmiz. Demak, narxlar bo'lyapti, savdolar yuryapti, sotilgani ham bor, sotilmayotgani ham bor, muhokama qilinayotgani ham bor. Ularni yoritib berishga harakat qilamiz. Qadrdon tomoshabinlar, video bugun xudo xohlasa 20 minutga yaqin bo'ladi. Shuning uchun oxirigacha ko'ring, like bosing, izoh yozing va do'stlaringizga ulashing. Bu toylar ana bu toylar 6 400 000 so'm dan olinibdi. Bu toy esa 8 000 so'mga olinibdi. Mana orqa holatlarni ko'radigan bo'lsak, bu toylar Qirg'iziston toylari, bu esa 8 millionga olinibdi. Hozir nariga toyni narxi bo'lyapti. 11 million so'm so'rashyapti u toyga. Bahası bu yaptı. Şu an tomoshabinlar hazır bu toylarda narxini so'rab turamiz. Yoshi. Aka, uni yoshi qanaqa ekan? 1 yashar bo'lmagan. Qaysi odam? Otlar bo'laki. O'zimizda qora bo'lgan otlardan deb aytishyapti. Mana bunday ko'rinishda. Narxi necha puldan? Deyapsiz, necha qo'shyapti? 14 qilyapti, ikkalasi 14. Kelasiga 14 baho berishadigan holatlarni ko'rsatib o'tamiz, imkon bo'lsa. Mana bu holat chiqarib ko'rmasa bo'ldi, bo'ylari ham 1.30 shunaqa qatorda. Sotorasizmi bozorda yo telefon raqamini bera olasizmi? Ha, bozorda sotorasizmi? Ana bunday holat bo'ladi baho boshlaganlar. Xo'p, bunga 11 million 200 ming so'm pul erishdi. Ya'ni buning ustiga hozir muhokamasi bo'ldi. Tomoshabinlar oq va mana bunday rangda, qora va oq, ya'ni yashil yoshi 1.5 yashar e'tibor ekan, ikkosi ham to'y. Agar adashmasam, hozir narxini so'raymiz. Aniq mana bunday ko'rinishda. Muhokamasi bo'lyapti, ikkosiga jup berishyapti. Necha pul dedingiz narxini aka? Necha pul so'rashyapti dedingiz? 19.5 ikkosiga so'rayaptika, 13 milliondan bir donasiga deb aytyaptika. Ularni mana bunday holatda olmoqchilar. Endi esa bu otga o'tamiz. Menimcha buni ham yoshi 1.5 yashar bo'lsa kerak. Aka, buni yoshi nechida? 2 yosh aka. Yaqinda 2 yoshga to'lar ekan. Necha pul berishyapti? 10.5 million pul berishyapti ekan. Mana bunday holatda boramiz. Telefon raqamingizni ayta olasizmi? 97 kodi bilan 271 57 27 07 raqamlari bilan bog'lanib, shu yerga xaridor bo'lsangiz bo'ladi. Biz esa navbatdagi ot narxlarini tanishtirishda davom etamiz. Aka, buni yoshi qanaqa ekan? 1.5 yashar deyapti. Bularga necha pul deyapsiz, necha pul so'rashyapti aka? 13 million so'm egasi tomonidan narx aytilyapti. Necha pul so'rashyapti aka? 9 so'rashyapti. Telefon raqamingizni ayta olasizmi? 88 kodi bilan 922 980 42 12 raqamlar bilan bog'lanib, ushbu 1.5 yashar Xitoyga xaridor bo'lsangiz bo'ladi. Akalarda dehqonchilik ekan. Biz bozordagi ot narxlarini tanishtirishda davom etamiz. Xo'p, hozir so'raymiz. Aka, buni yoshi nechida ekan? Yoshi necha ekan? Xo'p, mana bunday ko'rinishda. Bo'ylari 1.60 santimetr, qozoni 7. Nechun narx aytyapsizlar aka bunga?
22 milyon so'm narx aytilyapti ekan. Mana bu otga. Nech pul qilishyapti? 17 milyon pul so'rashyapti ekan. Telefon raqamingizni ayta olasizmi? Telefon raqamingizni? Aha, shunar egasi boshqa ekan, lekin agar aniq ma'lumot bo'lsa biladi. Mana. Shunda o'tamiz. Hozir narxlarni bilib olamiz. Xo'p, bu ot narxini bilamiz. Aka buni yoshi nechida ekan? 3 yasharli. Ot görüşürüz. Mümkün. Hozir orqa holatlarini ko'rsatamiz. Mana bunday. Ko'rinishda. Xo'p, atrofda bu otlar mavjud. Narxi nech pul deyapsiz aka? 20 million so'm narxi deyapsiz. Nech pul berishyapti? 14 million. 14 million so'm narx pul sanashdi. Mana bunday ko'rinishda. Telefon raqamingizni ayta olasizmi? 97 kodi bilan 993 18 83 raqamlari bilan bog'lanib, ushbu uchrashuvli otga xaridor bo'lsangiz bo'ladi. Navbatdagi otimiz mana bunday ko'rinishda. Yosh qanaqa ekan aka buni? 5 yosh ekan. Qanaqa savol? Boshlab, charchamayapsizmi? Bir aylantirib ko'rsatasizmi aka? Qayerdan bu tog'a? Bu aniki. Bu aniki. 22 million so'm narx aytilyapti. Kasal bo'lmasa deb chiqib qildi. 19ga bor. 19ga boribdi 90 kodi bilan. 537. 537. 2231. 2231 raqamlari bilan bog'lanib, 5 yoshga yaqinlashgan otga xaridor bo'lsangiz bo'ladi. Mana bunday ko'rinishda. Gelince, oraya engebir. Hamsin ayı ki, ha. Hop, hazır bulamız. Tamam, bu ne? Ake, bu ne yaşkanı ki? Ya? 6 yaşar. 6 yaşar. Oyunuz. Görmüşler. Narxi neç pul deyersin, neç pul verişi yaptı? Neç pul verişi yaptı? Aha, 25 milyon so'm deb turishdi-kan. Hozir kelishdi bozorga. Orqa holatlari mana bunday ko'rinishda. Xo'p, buni ham yoritamiz hozir. Akam telefon raqamlarini olamiz. Telefon raqamingizni ayta olasizmi aka? 99 kodi bilan 017 69 25 raqamlari bilan bog'lanib, shu otga xaridor bo'lsangiz bo'ladi. Aziz tomoshabinlar, xo'p. Bu ot yorishga harakat qilamiz. Mana gap ot ekan. Shey buni yoshi qanaqa ekan? Siznikimi? Aha, meni ko'rdingmi? Nima bo'ldi? Kimdan ekan bilmadinglarmi? Hop, otlar mana bunday qilib mashinalar tilimlar aytganda drift qilyapti. Qadrli tomoshabinlar, biz videolarimizni davom ettiramiz. O'ylaymanki, ma'lumotlarimiz sizga manfaatli bo'lyapti. Bunisi ayol ekan, bunisi erkak. Hozir yoshini qayerda boqilyapti, shular haqida bilib olamiz. O bunisi ham bi ekan. Qoshdo bularni yoshi qanaqa? Yoshi 3 yoshar. 3 yoshardan bo'g'ozmasa. Qochib qo'ydi. Bunisi bo'g'oz necha oylik? Fevralda. Qochib qo'ygan ekan bir 2 oy atrofida. Bunisi ham 3 yoshar? Yo'q, 2 yoshar. Bunisi 2 yoshar ekan. Xo'p, narx nech pul buni to'g'ri? 15 kam. Bunisi 15 kam bor. Bunisi necha? Ha, buni 12 kam. 12 kam bor bunisi. Ikkisi ham biya deb qo'ya, baytal ekan. Baytalchalar. Mana bunday ko'rinishda nech pul qilishyapti? Endi keldi. Endi keldi. Telefon raqamingizni aytib olasizmi? 94 kodi bilan. 010 72 45 raqamlar bilan bog'lanib, shu baytallarga har doim o'tsiz bo'ladi. Mana bunday yeb ichishi zo'r va. Qayerda otdi bu? Urug'nor. Urug'norda
otgan. Yonida egisi menimcha. Erkak bo'lsa kerak desam, bu ham baytal ekan. Mana bunday ko'rishdi. Aka, buni yoshi necha ekan? 14 kun 1 yashar ular. 14 yosh kun 1 yashar ular. Yana savdosi bo'lyapti, akalar. Muhokira. Xo'p, buni yosh. Aka, buni yoshi nechada buni? Yosh qanaqa? Yoshi 1 yashardan ko'kdoydi. Narxi necha bo'lishyapti? 81. 81 muhokira qilishyapti. O'zingiz necha pul deyapsiz? 13 kam bo'ldi. 13 kam bor deb turib. Telefon raqamingizni ayta olasizmi? Ayting. 91. 91 kodi bilan. 127. 20.03 raqamlar bilan bog'lanib, shu foyga hardor bo'lsangiz bo'ladi. Arzon chakalardan, mana Rostondan otlari, hozir sheriklari sotadi, agar adashmasam. Nechta topgansiz? Nechta olib keldingiz bozorga? 9 ta keldi. 9 ta olib keldi, 4 tasini yoritib berdik, 4 tasini. Xo'p. Mana bu ko'rinishdagi otlar aytib o'tganimizdek, boshida 8400 ga olingan. Ha, hozir shu. Hozir 6600 ga sotdi, shuni ko'rsatib o'tam. Che, buni narxi necha pul deyapsiz? Buni 9 deb. Narxini 9 deb aytyapti. Hozir oldidagi otini ko'rsatamiz. Xo'p. Agar adashmasam, mana otni 6600 ga olishdi. Hozirgi ko'rsatgan akalarimizdan 66 deyapti. Qadrdon tomoshabinlar, hozir bu otni bu kirasi bo'lyapti, necha pul kirasi bo'lyapti, shu haqida bilib olishga harakat qilamiz. Agar adashmasam, bu ayol, ya'ni baytal ekan. Bu ham baytal. Hozir ol tarafga ketib, narxini bilamiz. Tomoshabinlar, hozir ko'rsatgan baytalimiz 4-5 yosh atrofida. Mana bunday ko'rinishda 11 million 200 yoki 11 million 200 chiqdi. Bo'g'oz aka bu? Yo'q, Qisir aka. Telefon raqamingizni aytib qo'yasizmi? 94 kodi bilan 254-01-56 raqamlar bilan bo'lgan shu baytalga har doim bo'lsangiz bo'ladi. Hop, bu otga 13 million so'm muhokira qilinyapti, lekin bitgan savdo emas. Yosh qanaqa ekan aka buni? Che, bu yosh qanaqa ekan buni? Dedim, eshitmadi. Bunday ko'rinishda. Xo'p, bu ham baytal. Boshqa buni yoshi necha ekan? Buni 60. Aka, chiqamanda berinchi yo'q. Qadrdon tomoshabinlar, hozir bu toyda narxini so'raymiz. 20 million so'm aytishyapti. Necha pul muhokira qilishdi aka buni? 12 million so'm pul sanashdi. Yosh qanaqa aka buni? 1.5 yasharga bormagan ekan. Telefon raqamingizni ayta olasizmi? 91 kodi bilan 108-12-98 raqamlari bilan bog'lanib, shu otga har bir bo'lsangiz bo'ladi. Orqa ko'rinishlari ham bunday holatda. Xo'p, boshqa buni yosh qanaqa ekan? 1 yosh. Nech pul narxi aytyapsiz bunga? 15 million. Nech pul qilishyapti? 15 million narx aytilyapti, 11 million 200 muhokira qilinyapti xaridorlar tomonidan ot bo'ladi. Mana bunday ko'rinishda bo'ylari 1.25 atrofida. Hozir tog'ani telefon raqamini bersa, sizga aytib o'tamiz. Hozir telefon raqamingizni ayta olasizmi? Telefon raqamingizni ayta olasizmi? Ayting. 254 49-57 raqamlari bilan bog'lanib, shu toyga hardoim bo'lsangiz bo'ladi. Biz davom etamiz. Qadrdon tomoshabinlar, bu otimizga 5000 dollar so'rashyapti. Mana bunday ko'rinishda. Menimcha, bunga 4000 so'rashyapti. Agar adashmasam, hozir yoshini bilmayman.
Kattan tomoshabinlar, katta otlar. Bunday ko'rinishda. Xo'p, hozir 5 ming deyilayapti. Bir yosh 4 yashar. Mana yaqinroqdan ko'rsatishga harakat qilamiz. Bunday ko'rinishda hamda. Lekin ot sifati o'ta go'zal. Tomoshabinlar, ot uzun ekan hozir. Ma'lumotlarni olishga harakat qilamiz. Mana bu otni ma'lumotlarni. Hop, ketdi. Mana bugün uloq ko'kari bo'layotgan mana. Bula. Hazirdan tomoshabinlar. Hozir chop yuvachdi. Mana. Osh tovu sizdanmi? Yo'q, bu sizga bo'ldi. Ha. 20 million so'm aytibdi. Yosh qanaqa aka bu? Yosh. Mana ko'rsatgan 20 million so'm aytibdi. Buni bahosi 17 million so'm bo'ldi. Yana like bosib turasizlar, bizni qo'llab-quvvatlang. Qon tomoshabinlar, bu yerda agar adashmasam 6-7 bosh yosh nihoyat so'raymiz, to'liq ma'lumotlarni olamiz. Hop, orqa holatlari mana bunday ko'rinishda. Chebula qaytdi oti? Anjonda otlari. Ha, ko'rishingiz mumkin. Yosh qanaqa bo'lardi? Har xil. Necha yoshdan necha yoshgacha? 10 yoshgacha. 5 yoshdan 10 yoshgacha bor ekan. Ko'rishingiz mumkin. Erkakmi yo? Erkak. Hammasi erkak ekan. Nech puldan deyapsiz ekan? 20dan. 20 million so'mda aytibdi. Tanta sotdingizmi? Yo'q. Hali sotmabdi-ki. Mana ko'rishingiz mumkin, orqa holatlar. Yebichi yaxshi, ha? Yebichlari hali orqa holatda. Telefon raqamingizni ayta olasizmi? 99 kodi bilan 727 26 52 raqamlari bilan bog'lanib, ushbu otlarga har bir kursingiz bo'ladi, orqa holatlari mana bu. Oldi ko'rinishlarni ko'rsatib o'tdik. Qadrdon tomoshabinlar, bu otamiz. Aka bir aylantirib ko'rsatingda. Mana ko'rishingiz mumkin, yoshi 8 yoshga yaqinlashgan. Mana ko'rishingiz mumkin, 35 million so'm narx aytilyapti. Nech pul qilishdi? Bilmadim. Nech pul qilishdi buni? Hali to'qimapti, lekin sotib olar ekan. Mana ko'rishingiz mumkin. Ulog'larga garantiya bor deb aytishyapti. Mana bunday ko'rinishda. Qadrdon tomoshabinlar, otlar mana bunday holatda savdolar bo'lyapti hozir. Mana bu otni narxini bilishga harakat qilamiz. Mana shunday ko'rinishda. Qadrdon tomoshabinlar, sizga hozircha yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shundan iborat edi. Videomiz o'ylaymizki sizga manfaatli bo'ldi. Like bosing, izoh yozing va do'stlaringizga ulashtirsangiz, biz qilayotgan mehnatimiz ko'pchilikka yetib boradi.
Qadrdon tomoshabinlar, vodiy bo'ylab ot bozorlarini sayr qilib, ot narxlarini sizga yoritib berishni maqsad qilganmiz. Qaysi kuni, qayerda? Qaysi bozor bo'ladi? Shu haqida to'liq ma'lumot yozib qoldirsangiz, biz ushbu bozorlarga borishga harakat qilamiz. Qadrdon tomoshabinlar, videomiz sizga manfaatli bo'lgan bo'lsa, bittadan like, bosib turasiz.